assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun biz yangi darsimizni boshlaymiz men safarov to'lqin nazarovich fizika matematika fakulteti algebra geometriya kafedrasi o'qituvchisiman bugungi mavzumiz ikkita vektorning skalyar ko'paytmasi uchta vektorning aralash ko'paytmasi va ikkita vektorning vektor ko'paytmasidan iborat demak birinchi skalyar ko'paytma mavzusinii boshlaymiz skalyar ko'paytmani bilamizki maktab kursidan skalyar ko'paytma geometrik ma'nosi bu paralegram yuzini aniqlashda ishlatiladi skalyar ko'paytmaga quyidagicha ta'rif beramiz ikkita a va b vektorlarning skalyar ko'paytmasi deb shu vektorlarning uzunliklari va ular orasidagi burchakning kosinusiga ko'paytirishdan hosil bo'lgan songa aytiladi chizmamizda ko'rinib turibdiki mana b vektor va a vektori ular orasidagi burchak va shu burchakning kosinus ko'paytirishdan hosil bo'lgan son ekan ana endi skalyar ko'paytmamizning xossalari bilan tanishamiz skalyar ko'paytmamiz xossasini birinchisi bu ko'paytmaga nisbatan kommutativlik deb nomlanadi ya'ni a ko'paytirilgan b b ko'paytirilgan a bu ko'paytmani isbotini oddiy ko'rinishda bilishimiz mumkinki ya'ni kosinus juft funksiya bo'lganligi uchun a dan b ga yo'nalgan va b dan a ga yo'nalgan burchaklar bir biriga teng shuning uchun ham kommutativlik xossasi bu yerda o'rinli ikkinchisi ko'paytirishni taqsimot qonuni ya'ni distributivlik xossasi ham desak bo'ladi a plus b b plyus s yig'indimizni a vektorga ko'paytirmamiz bu a ko'paytirilgan b va a ko'paytirilgan c ga teng uchinchisi biror bir sonni yani lambda sonni a vektorga ko'paytirib keyin b vektorga skalyar ko'paytirishimiz mumkin yoki bo'lmasam lyambdani b ga ko'paytirib a ga ko'paytirishimiz mumkin yoki bo'lmasa a va b vektorlarini skalyar ko'paytirib keyin songa ya'ni lambda songa ko'paytirishimiz mumkin undan keyingi xossamiz ikkita vektorni skalyar ko'paytmasi qachon nol bo'ladi qachonki a va b vektorlar nol bo'lganda agar nol bo'lmaganda esa ular perpendikulyar bo'lganda bilamizki perpendikulyar bo'lganda kosinus to'qson gradusda nolga teng shuning uchun ham skalyar ko'paytmamiz nolga teng bo'ladi perpendikularlik shartida undan keyingi xossamiz ikkita bir xil vektorni ya'ni a vektorni a vektorini o'ziga skalyar ko'paytirganimizda bu shu vektor uzunligining kvadratiga teng bu degani kosinus nol gradusda birga tengligidan a vektor uzunligining kvadratiga tengligini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari skalyar ko'paytmamizni proyeksiyalarga oid bo'lgan xossasi ham mavjud ekan bu yerda A ni b ga skalyar ko'paytirganimizda proyeksiya a ni b ga proyeksiyasini b vektorining uzunligiga va aksincha qilib ko'rinishda ham aytishimiz mumkin ekan undan keyingisi uh, skalyar ko'paytmamizning koordinatalardagi ifodasi demak koordinatalardagi ifodamizni i j klar orqali ifodalaydigan bo'lsak uh, uch xatni uch xatga ya'ni a vektorning kordinatasi a i a igrk va a, a zet b vektorning kordinatasi b x b yigrik b zet bo'lganda bu ikkita vektorni uh, skalyar ko'paytmasi mos kordinatalar ko'paytmasining yig'indisiga teng ekanligini ham Ko e e e ko'rinishimiz mumkin e bu yerda ini i vektorga ko'paytirganimizda skalyar ko'paytmamiz birga teng ini j vektorga ko'paytirganimizda esa nolga tengligidan ko'rishimiz mumkin e bo'lar ekan biz bu skalyar ko'paytmadan e ikkita vektorning orasidagi burchak tushunchasini va o'sha biz yuqorida aytganimiz kabi vektor ikkita vektordan yasalgan parallelogramning yuzini aniqlashda ishlatishimiz mumkin mana bu yerda formulamizna ko'rib turibmiz kosinus fi skalyar ko'paytmani ularning uzunliklari ko'paytmasini nisbatiga tengligini alohida koordinatlardagi ifodasini ham ko'rib turibmiz ana bu yerda yuqorida aytgan gapim ya'ni parallelogram yuzini aniqlashda a vektorini 90 gradusga buramiz demak 90 gradusga burdik a vektor uzunligi o'zgarmagan bu yerda b vektor shu holicha turibdi mana ana endi bu yerda burchagimiz fi dan 90 minus ga o'tadi kosinus 90 minus fimiz bilamizki sinus fi ga teng demak shunday qilib sinus ni ifodalagandan so'ng uchburchak ya'ni parallelogramning yuzi An uzunluge, uzunluge, Demek, mal yinde, vektor a ani uzunligi b ning uzunligi va ular orasidagi burchakning sinusiga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak skalyar ko'paytma haqidagi umumiy ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi ana endi ikkita vektorning vektor ko'paytmasi va uchta vektorning aralash ko'paytmasi haqida gaplashamiz o'zi asosan vektorlarni ko'paytirishda skalyar ko'paytmada son miqdor ikkita vektorni vektor ko'paytirganimizda vektor va uchta vektorni aralash ko'paytirganimizda esa yana son miqdori chiqadi birdan ikkinchisini ajratib olish kerak biz ava, yani, a va b vektorlarni vektor ko'paytirishimizda quyidagi shartlar bajarilishini talab qilamiz ya'ni bizga a vektorni b vektoriga ko'paytmasi deb shunday s vektorga aytiladiki ya'ni uni belgilanishi kvadrat qavsda a b ko'rinishida yoziladi ular quyidagi shartlarni bajarishi kerak birinchi navbatda a vektorimiz s vektorga perpendikulyar yani, va b vektorimiz ham s vektorga perpendikulyar bo'lishi kerak ikkinchi shartimiz s vektor uchidan qaraganda a dan b ga qarab soat milliga qarama qarshi yo'nalishda harakatlanishi kerak ya'ni o'ng uchtikni tashkil qilgan bo'lish kerak va undan keyingi shartimiz esa s vektorining uzunligi a va b vektordan yasalgan parallelogramning yuziga teng mana uchinchi shartimizga qarasak parallegram yuzining formulasi bundan yuqorida ko'rsatgan formulamiz kelib turibdi demak mana shu uchta shartni bajarilganda s vektorimizni ikkita vektorning a va b vektorlarining vektor ko'paytmasi deb atar ekanmiz mana bu o'sha hozir yuqorida ko'rsatilgan ko'rsatgan formulamiz bo'yicha chizmamiz ya'ni a va b vektorimiz ana endi vektor ko'paytmaning xossalari haqida gaplashamiz vektor ko'paytmamiz xossasi skalyar ko'paytmani xossasidan uh, bir muncha farqli bo'ladi ya'ni qanaqa skalyar ko'paytmamiz birinchisida kommuntativlik xossasi a ko'paytirilgan b b ko'paytirilgan a edi a bu yerda esa kommutativlik xossasi bu antikommutativlik xossasiga ega ya'ni minus ishorasi oldiga chiqadi to'g'ri topdingiz bu yerda sinus bo'lganligi uchun demak A dan B ga yo'nalgan Uh, vektor b dan agaia yo'nalgan vektorga qarama qarshi ishorada sinus toq funksiya bo'lganligi uchun ham bu yerda minus ishorasi oldinga chiqyapti bu yerda ham ya'ni biror bir son vektorni songa ko'paytirishda o'sha sonlarimiz harakatlanishi mumkin ani yonida b ni yonida yoki alohida a bilan b ni vektor ko'paytirib keyin songa ko'paytirishimiz mumkin bu yerda ham vektor ko'paytmaning uh, distributivlik qonuni ya'ni b plyus s ni a vektorga vektor ko'paytmasi ularni alohida har birini vektor ko'paytmamizning yig'indisiga teng ekanligidan ko'rishimiz mumkin va keyingi xossamiz bu yerda ham a ham b ham ga teng bo'lganda albatta vektor ko'paytma nol bo'ladi agar noldan farqli bo'lganda skalyar ko'paytmadan farqli o'laroq o'nga teskari desak ham bo'ladi skalyar ko'paytmada agar ular perpendikulyar bo'lganda nol bo'lardi bu yerda esa a va b vektorlar parallel bo'lgandagina nolga teng bo'ladi xususan a vektorni a vektorga vektor ko'paytmamiz ham nolga teng chunki sinus nol gradusda nolga teng ekanligidan uning isbotini ko'rishimiz mumkin e, ajoyib yana chiroyli qiziq jihatlarimizdan biri biz e, birlik bazis vektorlarimizni ikkita vektorni vektor ko'paytmasini uchinchi vektor orqali chiziqli ifodalab olishimiz mumkin ya'ni vektor ko'paytma yordamida ya'ni ini iga ko'paytirganimiz j ni j ka ga k ni k ga vektor ko'paytmalarimiz albatta nol bo'ladi bundan tashqari o'sha o'ng uchlik qoidasiga ko'ra ni j ga ko'paytirganimiz k ni beradi j ni k ga ko'paytirganimiz ni beradi va k ni i ga ko'paytirganimiz j ni berar ekan ana endi vektor ko'paytmani koordinatalardagi ifodasi demak a vektorning bizga koordinatalari berilgan b vektorning ham koordinatalari berilgan bu uch xatni keyingi uch xatga vektor ko'paytmamiz bu uch o'lchovli uh, determinant uchinchi tartibli determinantimizga teng agar biz ularni alohida alohida qilib qaraydigan bo'lsak ikkinchi tartibli determinantimizdan uchta determinantimiz o'sha a va b vektorning vektor ko'paytmasini koordinatalarini berar ekan ana endi o'sha vektor ko'paytma biz yuzani aniqlashini aytdik vektor ko'paytmani yordamida biz aralash ko'paytmaga nafaqat vektor ko'paytma balki skalyar ko'paytma yordamida ham aralash ko'paytmaga ta'rifni berishimiz mumkin quyidagicha ta'rif beramiz demak a b s uchta vektorning aralash ko'paytmasi deb birinchi ikkita vektorni vektor ko'paytmasini uchinchi vektorga skalyar ko'paytirishimizdan hosil bo'lgan songa aytiladi tasirga ya'ni uh, formulaga e'tibor beradigan bo'lsak bulmasam, Deming, a ni b ga vektor ko'paytirib s ga ko'paytirishingiz mumkin yoki bo'lmasam b ni ga ko'paytirib keyin a ga ko'paytirishingiz mumkin shu kabi ko'rinishda bo'ladi demak aralash ko'paytmamiz quyidagi xossalarga ega bo'lar ekan birinchi xossamiz mana a b ni s ga ko'paytmamiz yoki a ni b ga vektor ko'paytmani keyin a ga skalyar ko'paytirmaimizga teng bo'lar ekan o'ng uchlik qoidasini buzilish sharti b bizda turibdi undan keyingisi o'sha b da o'zida o'n uchlik qoidasini o'zi turgan bo'lsa d d dd esa s qossamizda esa buzilish qoidasi turibdi ya'ni o'rni almashganda minus ishorasi oldinga ketib qolganligini bildiradi aa vektor ko'paytmani biz bildik parallegram yuzini berishini aralash ko'paytma bu fazoda bo'lganligi uchun aralash ko'paytma bu parallepepidning hajmini beradi biz og'ma parallepipid bo'lsin xoh u to'g'ri parallepepid bo'lsin to'g'ri parallepipid bo'lganini bilamiz chunki to'g'ri parallepipedda asosini yuzini bitta qirrasini uzunligiga ko'paytirishdan hajmini topishimiz mumkin og'ma parallepepid bo'lganda esa o'sha aralash ko'paytmadan quyidagicha foydalanamiz e'tibor qaratamiz formulaga demak bizda abs aralash ko'paytma turibdi uning moduli demak parallepepid bo'lgandan keyin hajm musbat ifoda bo'ladi aniq miqdor bo'lganligi uchun modul ishoraga olaman demak a b ni vektor ko'paytmasi va s vektorni skalyar ko'paytmasi tarifdan foalanyapman uning uchun a ni uzunligi s ning uzunligi va ular orasidagi burchakning kosinusdan ifoydalanyapman bilamizki vektor ko'paytmada a bni uzunligi bu nimani berardi s vektorning uzunligini berardi yoki yuzani berardi parallelogram yuzini berardi parallelogram yuzini s as deb yozib olyapman buni s vektorga ko'paytirib kosinus fini o'rniga d taqsim s ni qo'yabman tasvirga qaraymiz s vektor turibdi bizda va a va b vektorning vektor ko'paytmasi ular orasidagi burchakni fi deganda kosinus fimiz o'rniga d taqsim modul s ni qo'yapmiz shunda umumiy soddalashtirishdan keyin paragram uh, parallepipedning hajmi asosining yuzi bilan balandlik d balandlikka ko'paytmamizga teng ekanligi ko'rinyapti mana bu yerda bu to'g'ri parallepiped bu elementar matematikadan boshlang'ich sinflarda ham xuddi shu tartibda o'rganishimiz mumkin buni aralash ko'paytmada ham tadbig'i to'g'ridan to'g'ri ko'rsatiladi bu xususiy hol sanaladi uchburchakli piramida ya'ni titrayderning hajmini hisoblashda biz bilamizki elementar matematikada tradeing hajmi ya'ni asosi uchburchakdan iborat bo'lgan piramidaning hajmi asosining yuzini balandlikka ko'paytirib uchdan bir qismiga teng ekanligini bilamiz piramida hajmi bu asosining yuzi bilamiz uchburchakdan iborat va hajm o'sha şey yuzni balandlikka ko'paytirganimizga teng demak biz ko'rsatgan uh, nimaga ko'ra bir taqsim uch ko'paytirilgan bir taqsim ikki ya'ni bu umumiy bir taqsim olti bo'ladi demak bir taqsim ikki bu uchburchak bo'lganligi uchun albatta bir taqsim uchimiz esa bu piramida demak umumiy holda biz uchburchakli piramidaning hajmini bir taqsim olti a aralash ko'paytmamizni uzunligiga teng deb qabul qilib oldik ana endi buni koordinatalardagi ifodasi nima bo'ladi aralash ko'paytmamiz kordinatalaridagi ifodasi a b s vektorlarimiz koordinatalari bilan berilganda ulardan tuzilgan determinant uchinchi tartibli determinantimizni hisoblashimizga teng bo'ladi va shuni aytib o'tishimiz kerakki a b s vektorlarimiz komplanar vektor bo'lganda ya'ni bir tekislikda yotganda albatta bu yerda parallepiped yo'q shuning uchun ham aralash ko'paytmamiz nolga teng bo'ladi agar a b s vektorni ya'ni aytganimizdek kampaa bo'lganda nolga teng bo'lishi bu uchta vektorni bir tekislikda yotish ifodasini ham beradi ya'ni bir narsani aytib o'tishimiz kerakki qachon a b s aralash ko'paytma nolga teng bo'ladi birinchi a b vektorining vektor ko'paytmasi nol bo'lganda yoki s vektor nolga teng bo'lganda ham nol bo'lishi mumkin o'ylab ko'rishimiz kerak a b vektor qachon nolga teng bo'ladi qachonki ularni uh, uzunligi nolga teng bo'lganda nol deb qabul qilishimiz mumkin demak mana shu jihatlarni ham o'ylab ko'rib kommentariyalarda o'z fikrlaringizni yozishingiz mumkin buni ochiqdan ochiq açıq. sizlarga aytayotganim yo'q lekin juda oddiy oson usulda buni ko'rishimiz mumkin bo'ladi ana An endi masala ishlaymiz birinchi masalamiz a vektor uzunligi ikkiga b vektor uzunligi uchga teng bo'lsa ular orasidagi burchak oltmish gradus bo'lganda quyidagi skalyar ko'paytmani toping demak skalyar ko'paytmamiz haqidagi masala ekan bu yerda ikkita hadni ikkita xatga umumiy skalyar ko'paytirib javoblarni biz topyapmiz demak skalyar ko'paytmani ta'rifidan albatta bu yerda foydalanib ketyapmiz demak javobimiz bir ekan ikkinchi masalamizga qaraymiz ikkinchi masalamizda a vektor fazoda berilgan b vektor ham berilgan ular orasidagi burchakni topish kerak demak ikkita vektor orasidagi burchakni kosinus orqali topishni ham biz yuqorida aytib o'tdik demak burchagimiz 45 gradusga teng ekan 3-chi masalamiz ya'ni a vektor berilgan b vektor berilgan ulardan qurilgan parallelogramning yuzi demak parallelogramning yuzini biz yuqorida aytdik ikkita vektorning vektor ko'paytmasini uzunligi orqali topiladi dedik shuning uchun ham koordinatlari berilganda avvalo a bu vektorni koordinatalarini topib olamiz mana yozganmiz determinant. Ondan keyin shu vektorning uzunligini hisoblaymiz uzunligimiz 17 ga teng ekan demak a va b vektorlardan qurilgan parallelogramning yuzi 17 ga teng A undan keyingi masalamiz to'rtinchi masala bizga a b C va d nuqtalar berilgan bu nuqtalardan yasalgan piramidaning hajmini topish kerak bu hajmni topish uchun oldin vektorlarni yasab olamiz AB vektorini, AC vektorini hamda a d vektorlarini yasab olib demak bu vektorlar uchta vektor yasaldi bu vektorlardan uh, yasalgan paralepipidning hajmi yuqorida ko'rsatgan formulamiz orqali hisoblanadi uh, e, piramidaning hajmi bir taqsim oltiga ko'paytirib biz avval parallepipid hajmini topib uni oltidan birga ko'paytirganimizda o'sha biz aytgan piramidaning hajmi kelib chiqar ekan demak javobimiz ikki taqsim uch bo'lar ekan demak bugun sizlar bilan o'tishimiz lozim bo'lgan uchta asosiy mavzumizni ko'rsatdik albatta bu yerda talabalarimiz birini ikkinchisidan farqlash uchun alohida alohida bitta darsning o'zida kam vaqt sarflab umumiy ma'lumot berishga harakat qildik ishonamizki bu darsimiz video darsimiz sizlarga yoqdi degan umiddamiz bemalol bundan foydalanib shu tartibda masalalar yechish va masalalar yechishni o'rganishingiz mumkin sog' bo'lingzlar salomat bo'lingizlar